Assalomu alaykum, hurmatli Uzalpina kanali a'zolari. Biz hozir Premier Motors avtosalonidamiz. Bugungi obzorimiz qahramoni ham xuddi shu avtosalonda joylashgan. Buni nomi Innovate M7 avtomobili. Bu shunchaki fantastika, bomba obzor bo'ladi, xudo xohlasa. Bu avtomobilda bor opsiya Mercedes-Benz'ni taxminan bir O'zbekistonda 200 ming dollarga yaqin turadigan Mercedes-Benz'da bor. Lekin bu Mercedes-Benz'dan eng kami 4 barobar arzon bo'lsa ham, lekin bunda bor o'sha opsiya. Bu qaysi opsiya? Albatta, Hyperscreen. Mana bu yerda 3 ta displeyimiz bor, uje priborlar mana o'rtada, yana sensorli displey, mana bu yerda yana bitta displey bor. U yonmayapti, demak, displey emas desangiz qattiq adashasiz. U yonadi hamda ishlaydi u sensorni. Avtomobilimizni 3 ta displey bor. Avtomobilning nomini aytganimdek, boy Innovate M7. Buni narxi atigi 40 ming dollar. Siz O'zbekistonda Equinox sotib olib 40 ming dollardan hozir uje narxi oshib ketdi. Menimcha, bilmadim, yana 450 million bo'lgan bo'lsa, buni narxi 40 ming dollar. Shuncha opsiyasi bor-da buning ichida. Hozir avtoparkovkasi bor o'zini. Siz shunchaki bosasiz, avtomobil rullar o'zi burilib parkovka qiladi mashinani, hamda 360 gradusi bor, kamerasi bor, hamda mana bunda katta panoramali lyuki bor. Xo'p, yana Hyper Screen bor. Avtomobil ichi shunchaki saloni vash fantastika, juda ham chiroyli ishlangan Innovate M7 avtomobili. Adaptivni cruise control deysizmi yoki cruise controlni o'zimi? Xo'p, mana bu yerdagi xatoki chiroqlarni yoqish uchun ham mana bu yerdagi displeyga murojaat qilasiz. Abagrev Abduf uchun ham xuddi shu displey javob beradi. Xuddi Tesla'nikiga o'xshash. Tesla'da bitta displeyda hamma narsani bajarasiz. Bunda menimcha xuddi shunaqa, pastda hech qanday tugmalar yo'q. Mana bu yerdagi panellar joy shunchaki glans qilingan, ko'rinib turganingizdek bunday chiroyli manzara hosil bo'lmagan, shilingan, barmoq izlari qolib ketgan. O'rtadan bu yerda беспроводная зарядка. Bu panelimizni to'g'ri ketadigan bo'lsak, sensorli panel, avarinka hamda avtomobilni barcha eshiklarni quflash bo'lish kerak va oynalarni bloklash, start stop knopkasi hamda avtomobilning bagajnik qismini ham ochish, menimcha sensor panel bo'lishi kerak. Deflektorlarimiz avtomobilni mana shu displeydan pastroqda joylashgan ekan. Bir qatorda avtomobilimizni ichki interyer mana jigarrang, nima bo'ladi, och jigarrang yoki bejovi rangdagi masalan koja bilan jihozlangan, charm bilan jihozlangan. U tabiiymi yoki sun'iymi uni bilmadim, lekin rulimiz sal необычныйroq. Endi xitoyliklar o'zlaricha fantaziya yaratishgan desak, menimcha to'g'ri bo'lar. Balkim qaysidirdan to'ppa to'g'ri chopilgan rul bo'lishi ham mumkin. Avtomobilimizning rulida masalan tugmalarimiz shunchaki oddiy plastmassadan bo'lgan, uning teparog'i esa glans bilan bezatilgan ekan. Xo'p, mana bu yerdagi oy o'rtadagi displeyda biz avtomobilni rejimlarini, avtomobilimizni o'rindiqlarni abagrev abduf qilishimiz, rulni abagrev qilishimiz, klimat kontrolni to'g'irlashimiz, sozlashimiz mumkin. Mana parakcha rasman bosamiz, bizga mana klimat kontrol menyusi chiqib keladi. Xuddi Tesla'nikiga o'xshab, menimcha shamolni yo'nalishini belgilasa bo'larmikan? Yo'q, bunaqa narsa faqat Tesla'da bor. Demak, bunda yo'q. Mayli, chiqisi yo'q, xafa bo'lishi yo'q deydi-ku. Rulimiz tushib chiqish qobiliyatiga ega, menimcha o'zingizga tortib chiqarish imkoniyati bor yoki bo'lmasligi ham mumkin, lekin hech qanday head-up display yo'q. Endi shuncha katta display bo'lgandan keyin head-up displayning keragi ham yo'q menimcha. Avtomobilimizning selektori xuddi Mercedes-Benz'kiga o'xshab, mana bu yerda joylashgan, mana ko'rdingizmi? P, R, N, D knopkalar. Selektori adashib ketganlarim uchun uzr. Priborlar paneli ham biroz o'zgacha ishlangan. Aytgancha, avtomobilimizda menyusi xitoycha yozuvda, aytishlari bo'yicha unda hech qanday prashivka yo'q va hech qanday tillar tanlash imkoniyati ham yo'q ekan menimcha. Bu 40 ming dollarga xarid qilarmidingiz? Shaxsan men Equinox olgandan ko'ra buni olgan bo'lardim menimcha. Hammamizga shunaqa mashinalar nasib qilsin. Aytgancha, avtomobilimizda ikkinchi qatorda hech qanday 4-zonli klimat kontrol yo'q. Ikkita USB port bor. Mana bu yerda podlokotnik emas, uni ostida kattakon joy bormi, o'rtacha hajmda va USB hamda Type-C portlar bor ekan. O'rindiqlarimiz perforatsiyali. Oldi ikkala o'rindiqni menimcha legrovka qilsa bo'ladi, elektroprivodni. Bunisini bo'lar ekan, bunisini ham bo'lishi mumkin. Hozir qarab ko'ramiz uni. Audio sistemamiz keladigan bo'lsak, audio sistemamizni nomini bilmadim lekin. Hozir mana haydovchi o'tiradigan tomonga ko'rib, iloji boricha opsiyalar bilan tanishtirib chiqaman.
Novoit M7'ni mana bu haydovchi o'tiradigan tomonga o'tirdim. To'g'risini aytaman, aldash yo'q. O'rindiqqa o'tirdim. O'tirgan joyingiz qulay, faqat orqangizni qo'ygan joyingiz sal qattiqroq bo'lar ekan. To'g'riroq aytadigan bo'lsak, mana bu yeri avtomobilimiz sal qattiqroq ekan. O'rindiqlar bilmadim, qandaydir yumshoq ishlanmagan. Kamchiliklardan bitta hozir shu narsa emas va ikkinchi kamchiligimiz bu yer ko'p joyi glans bo'lgani. Yana bir narsa bo'ladi. Xato emasmi menimcha? Endi dizaynerlar shunday fikrda. Men buni bunaqa qilmagan bo'lardim. Mana bu yerimiz boy aytganimdek беспроводной зарядка. Biz endi opchalarni ko'rsatib chiqishimiz kerak. Mana bu yerda esa avtopilot tizimi ham bor. Hattoki biz lyukni ochishimiz uchun ham hattoki nima desa bo'ladi. Mana bu displeyga murojaat qilamiz. Shu displey yordamida biz pardasini ko'tarib qo'yib, pardasini yopib qo'yishimiz mumkin. Hozir pardasi yaxshilab ham deydigan bo'lsangiz, hali ochiq turibdi. Boya ochilganda shu pardasi avtomobil lekin uch qator o'rindiqqa ega emas. Hozir to'liq yopamiz mana buni. To'liq tepaga ko'taradigan bo'lsak, endi pardalarimiz yopilyapti, ko'rdingizmi? Lyukni ochish uchun ham faqat buni bu tomonda turganini mana bunday pastga tushiradigan bo'lsak, to'liq pastga tushirsak, avtomobilimizni panoramali lyukini bittasi ochiladi. Yana bitta ahamiyat bergan narsam, bu avtomobilda mana bu yerda o'tirgan haydovchi, mana bu yonidagi qo'shnisining displeyga anqaymasligi uchun mana bu yerdagi panel biroz qayrilgan. Hamda bu tomondan unchalik yaxshi tasvir hosil bo'lmaydi. Agar bu tomondan ko'rsatadigan bo'lsam, ko'rdingizmi? Ko'k rangda ekan displey, mana tiniqroq ko'rinadi. Agar bu tomondan ko'rsatadigan bo'lsam, u displey deyarli ko'rinmaydi. Bu ham haydovchiga biroz plus bo'lish uchun, shu chalg'imasligi uchun. Iloji boricha kamroq ko'rinish uchun. Bunda sal ko'rinmas ekan, lekin atak ozgina ko'rinar ekan bunda. Hozir kamerada uncha ko'rinmayapti. Agar bu tomondan qaratsak, ko'rinmayapti to'ppa-to'g'ri. Bu tomonga o'tadigan bo'lsak, mana ko'rinib turibdi o'sha. Yavni xitoycha yozuvlarda GPS ko'rsatyapti. Xo'p, biz lyukni ko'rsatdik, hamda освещенияni boya mana. Hozir mana bu sensor paneliga qo'lim tekkisam, tepadagi chiroqlari yonishi kerak. Hattoki tepadagi chiroqlarni yoqish uchun ham hech qanday tugmalar qoldirilmagan, lyukni ochish uchun ham hech qanday knopkalar qoldirilmagan. Ular barchasi glans bo'lgan. Xo'p, mana buni bosganimizdan keyin hozir hop mana. Ko'rdingizmi? Hop mana. Endi hop petni o'chirib qo'yamiz. Mana hop mana. Hop, avtomobilimiz o'rindiqlari keladigan bo'lsak, o'rindiqlarimiz mana bunda yotishni ham hattoki nima desa bo'ladi. Nima edi? Mana shu o'rtadagi displeyga murojaat qilar ekanmiz. Sal adashib ketayotganim uchun uzr. Tepaga ko'tarish, pastga tushirish, xat berdi, tugmalar bor, lekin mana bu yerga qilish sal noqulayroq ekan, ya'ni murojaat qilish. Xo'p, bakoylarimizga qaraydigan bo'lsak, bakoylarimizda 360 gradus kamera ham bor. Hattoki buni mana grafikalarni o'ynab o'tirsak ham bo'lar ekan, ko'rdingizmi? Juda bir qiziq holat. Bu bakoylar menimcha ligrovka qilish ekan. Xo'p, biz 360 gradus kameramizni yo'q, biz hozir mana bunday qilsakchi, to'ppa to'g'ri mana bakoylarni shunchaki burilib qolgandi. Endi mana bu yoqqa o'tamiz. Bu yerda esa menimcha avtomobilimizni avtopilot tizimi bor. Hattoki 40 000 dollarga sizga hattoki avtopilot tizimini ham qo'shib berishadi. Sizga savol, siz 40 000 dollarga sotib oladigan Equinox'ni avtopiloti bormi? Yo'q, menimcha katta ehtimol bilan katta kiper skrimi bormi mana 3 ta displeyi? Shuncha opsiya bormi va mana bunday o'ziga xos selektori bormi? General Motors bunday avtomobillar ishlab chiqarish fikriga hali xayoliga ham kelish qiyin menimcha. Mayli, yana bilmadim. Plasmasiga o'xshab turib, mayli, u ahamiyat bermaymiz. Hop, bitta zaryadkada bu avtomobil full option paketi 530 km yurishi va'da berilgan. Bitta to'liq zaryadda avtomobilimizni xarakteristikasiga keyinroq o'tamiz, xudo xolasi. Hozir cruise control mana bu yerda. Mana bu displeyda yarqisi ekan. Mana mana bu yoqda yarqisi ko'rindi, ko'rdingizmi? Mana 56, 59, bunda qilib qo'yamiz, 100 qilib qo'yamiz. Xo'p, bizga yaxshiroq manzara hosil bo'lish uchun, xo'p, bu yerda mana avtomobilimizni o'zi ko'rinishi juda ham chiroyli avtomobil. Hammamizga nasib qilsin shunaqa avtomobillarda yurish, inshaalloh. Endi menimcha tashqi ko'rinishiga to'xtalsak bo'ladi, o'zi ichida ko'p gapirdik menimcha. Mana bu displeyni gapirish hojati yo'q, u yondimi? Ha, mana yondi. Bu tomondan ko'rsatsak, xo'p, bu avtomobilni displeyda menimcha qo'shiqlarni eshitishimiz yoki telefonimizni ulab qo'yishimiz, GPSdan bir nimalarni qaysi joylarni ko'rishimiz mumkin menimcha. Eshik afishkalarini ko'rsatish esimdan chiqibdi. Xo'p,
Ana eşik apşukaları perforatsiyali, hatta ki eşik apşukalar ham, o'rindiqlar ham perforatsiyali, orqa o'rindiq ham perforatsiyali. Hop, endi menimcha avtoyindan tushib, tashqi ko'rinishini ham ko'rsatishimiz kerak bu hyperscreen fantastikani. Android MY7 avtomobilinin oldu kısmını korumamayanlar için şimdi ikinci katarı götürsek olaydı. Avtomobilimiz ikinci katarı hem manmıqa afşifkaları perforatsiyali çaramla cihazlanan. Şimdi avtomobilimiz divanı gibi bir nazar sonramız. Ergi 3 kişi sıksa gerek benimce. Bana öyle ortada patlagodini koyan joy var. İşte patsakanlık bile. Bana yok gelens kalın yani ki. Avtomobil orka kısmı ama yeterli derecede keng. Judayam keng bu masayam. Şimdi benimce avtomobilimizin taşı kurmuş bile tanıştırış vakti yetip geldi. Hyperscreen ise yakınlandı. Android MY7 avtomobili bana taşkı görünüşü cüneyim çoroyla işlenge avtomobili cüneyim uzge xos çıktı. Başkalarını tipi tekrarlamasını için ben bu kunduz yavaş çırakları hem de faraları bitti lizeden taşkı topken eki kunduz yavaş çırakları cüneyim uzge xos tarzı yanarken hatta ki ben bu emblemasi, şu kampanya emblemasi ben bu patsiyetke iyiyken bu avtomobili benim yorum agresif görünüşü iyiyken kadar sportivini kursatı için avtomobili aslında avtomobil elektrabil narsalarga o'zi aslida muhtoj emas. Tashqi ko'rinishi ham mana juda ham chiroyli, o'rta hajmli krossover hisoblanadi. Bu avtomobil mana zaryadka qilish joylari mana bu yerda joylashgan. Bunisi booster zaryadka 3 faza, ya'ni 380 volt zaryadka stansiyalar bo'lsa, shunda zaryadka qilsa bo'ladi. Bundan tashqari uni sotib olish imkoniyati ham bor menimcha. Bunda tez zaryadka bo'ladi. Unaqa ko'p vaqt ketmaydi. 10 soat, 15 soat zaryadka bo'lmaydi. Shunaqa zaryadka qo'yadigan joy mana bunisi. 220 voltli uy sharoitida zaryadka qilsa bo'ladi buni. Bunga lekin ko'p vaqt ketadi. Endi avtomobilni orqa qismiga ham o'tamiz sekin astalik bilan. Mana yonda orqasi sal ko'rinib qoldi. Endi yondan ko'rinishlar. Android MY7 ning orqa qismi xuddi oldi ichi diskalari o'zi chiroyli bo'lganidek orqasi ham juda ham chiroyli. Stop faralari ham bular ham o'zgacha ishlangan. Avtomobilni hattoki pastda bunaqa diffuzorlar qanaqa bir dekoratsion joy qoldirilgan avtomobilni xuddi sportivni mashinalarni bixlab turadiganga o'xshab, lekin bu unga muhtoj emas chunki bu elektromobil, hattoki elektroprivod bagajniki ham bor bu avtomobilda. 40 ming dollar bo'lishiga qaramasdan shuncha opsiya bor bu avtomobilda. Bagajnikimiz o'rtacha hajmcha, menimcha hajmi 200 litrdan ko'p, menimcha 300 litrdan ham oshiq bo'lsa kerak. Elektroprivoddagi bagajnikni yopib qo'yamiz. Endi avtomobilimizni oldi qismini xarakteristikasiga o'tishimiz kerak. Mana elektroprivodimiz ham yopildi, faralarimiz esa yondi. Mana juda ham bir o'ziga xos tarzda ishlangan avtomobil yondan ko'rinishi juda ham bir chiroyli ekan, ko'zga yoqib ketar ekan ko'rinishi. Bu avtomobilni uzunligi 4,5 metrdan uzunroq, balandligi esa 1,5 metrdan balandroq. Bu avtomobil bitta to'liq zaryadda 530 km yurishi va'da berilyapti. Bu avtomobilga 72 kWh quvvatga ega batareyalar o'rnatilgan. Bu avtomobil bitta elektromotor bilan jihozlangan. 218 soat kuchi beradi. O'sha elektromotor 330 dan Nm kurchash moment beradi. 0 dan 100 gacha tezlashishi 8 sekund deb yozilgan. Avtomobil maksimal tez 165 km. Xo'p, avtomobil 2021 yil hamda 6300 km'dan sal ko'proq masofa bosib o'tgan avtomobil 40 ming dollarga baholanyapti. Avtomobil elektromobil. Bu avtosalonda boshqa elektromobillar ham bor. Premier Motors'da masalan Hyundai LaFesta, Tesla Model 3 Performance hamda boshqa Model 3'lar. E'tiboringiz uchun rahmat.